assalomu alaykum. Juda ham ko'p savollar. Rahmat. Demak, to'g'ri mavzu tanlagan ekanmiz. Savol shunaqa. Assalomu alaykum. Jahlim chiqib asabiylasam, nimagadir katta qizimni urib jazolashga tushaman. Keyin xovrimdan tushgach afsuslanaman. Shu vaziyatda menga qanday maslahat bera olasiz? Javob uchun oldindan rahmat. Deb anonim deb aytamiz bu savollarni. Endi ayol kishimi erkak kishini ham bilmayman. Ayol kishiga o'xshayapti. Lekin sizga savol. Siz kimsiz? Qachon inson o'sha jahli chiqadi? Qachon o'zini hurmat qilmasa, samodsinkas pas. Ana shu jahl paydo bo'lganida, ya'ni stresslar bu insonni aybdorni boshqatdan qidirtirganida, boshqalar aybdor. Men emas, boshqa aybdorni boshqalar qidiradi. Ayblashga shunda o'sha kimdandir alamni olish kerak. Ichidagi ana shu yig'ilib qolgan katta qon bosimini chiqarib olish kerak. Endi o'ylang. Siz o'sha qizingizni uryapsiz. Qizingiz kim? Qulmi u? Qizingiz kim? U bir qamoqdagi mahkummi u? Nima noto'g'ri qildi? Sizda ham pasportingiz bor, banda degan uniki. Nima haqqingiz bor? Nima qilish kerak? Avvalambor o'zingizga nom bering. Men kimman deng. O'zingizni hurmat qiling. Ya'ni men mana shu qizlarimni onasi, malika, qirolichaman deng. Qizingiz demak malika. Unga malikaga qanaqa munosabat qilish kerak? Hazrati oliylari deyish kerak. Hurmat bilan munosabat qilish kerak. Hurmat bilan tarbiya qilish kerak. Shunda inson o'zini hurmat qilishni boshlaydi. Ana shu boshqa joyda hayotda yengolmagan narsalaringizni qizingiz orqali, qizingizni jazolash orqali o'zingizga taskin olib yemoqdasiz. Qachonki vazmin bo'lib, o'sha stress holatlarini yomon ko'rib ketish, jahl qilish, kimlardandir o'chini ola olmaslik, kimlardandir menga dushman deb o'ylash degan holatlardan chiqib ketasiz, qizingizni hurmat qilishni boshlaysiz. O'zingizni hurmat qilishni boshlaysiz. Uyingizni, muhitini oti jazo, mahkum, xizmatkorlik, qullik kaltak bo'lmasin. O'ylaymanki, mana shu gapni o'zi sizni ancha to'g'rilaydi va oilangizda shohona munosabat paydo bo'ladi. Asosiy bitta ish qizingizdan kechirim so'rashni boshlang. Shundan keyin jahl qilgan paytingizda har safar qizingizga qarab uning malikaligini, u hurmatga loyiq ekanligini ko'rganingizda o'zingizni sekin-sekin to'g'rilashni boshlaysiz.